joyda bitta mulohaza bor <laughs> birodarlar <laughs> man reja qilib yuribman moliyaviy ma'noda logistik ma'noda imkoniyatni qilish rejam borda butun dunyodagi o'zbek musulmonlarini shar'iy ma'noda himoya qila oladigan savollarga javob bera oladigan ulamolar <laughs> kengasini tuzish kerak degan reja hayolimda <laughs> yuribdi ishlab chiqyapman shuni butun dunyoda <laughs> ularni moliyaviy iqtisodiy sharoitlarini qila berishlikka uni sharoit qila olamiz o'zbekiston markazlik butun dunyoga qirg'iziston qozog'iston tojikiston turkmaniston rossiyada yurgan musulmon birodarlarimiz yevropada yurgan amerikada yurgan musulmon birodarlarimiz misrda e, turkiyada saudiyada yurgan musulmon o'zbek birodarlarimizni ulamolaridan bir e, lajna tashkil qilishimiz kerak mana shuni birodarlar e, adminlar alohida ishlab qo'yinglar ko'pchilikka bu murojaatni yetkazaylik ularni e, man tanigan odamlar bor katta katta savdogar odamlar bor masalan e, ular o'zini savdo aborotidan ulamolarni e, iqtisodiy holatiga qarash kerak masalan hozir e, misrda o'qiyotgan turkiyada o'qiyotgan yoki e, o'qitayotgan ustozlar bor mana saudiyada o'qiyotgan ustozlar talabalar bor shularni iqtisodini <laughs> ko'tarishimiz kerak o'zimiz va ularni keyin ilmiy faoliyatlariga imkon ochiladi millatimizni qadimda butun dunyoning qiblasi bo'lgan ilmiy qiblasi buxoro desa ilmiy qibla bo'lgan o'sha şey, ilmiy qiblani qayta shakllantirishimiz kerak butun ulamolarni bitta hozir gruppa qilmiz gruppa qilamiz qaysi ulamoyimizda qaysi ahli ilmda muammo bor iqtisodiy tomondan muammoni yechimini man zimmamga olishim kerak chunki manda shunaqa imkoniyat bormi meni zavodim bormi mani iqtisodiy sharoitim yaxshimi faqat maishat qilmasligim kerak bo'ldi shu ulamolarga quloq soladigan bir masala chiqib qoldi masalan eshid degan yoki hizbit tahrir degan bir jamoa chiqib qoldi shu jamoaga xalq quloq solish kerakmi solish kerak emasmi faqat o'zbekistonda bo'lmasin bu ulamolar butun dunyoda bo'lsa bu saroy mullasi deyolmay qoladida de. sahiylarimiz boylarimiz ularni qarashi vojib bo'ladi shunda ulamolarimiz lajna qiladi xohlang bir e, misrda yig'ilib birinchi qurultoyni o'tkazishi mumkin xohlang o'zbekistonda o'tkazishi mumkin xohlang boshqa bir yurtda ikkinchi uchinchi to'rtinchi birinchi o'zbekistonda o'tkazib qilish kerak xavfsizlik masalasini ta'minlashimiz kerak rasmiy bo'lish kerak bu bu ulamolar kengashiga kiradigan ulamolar ro'yxati o'zi ma'lum ma'lum bir shahodatnomiga e, ega hadis bo'yicha mutaxassislar shvetsiyada yuribdi fitqh bo'yicha mutaxassislar misrda yuribdi aqida bo'yicha mutaxassislar turkiyada o'zbekistonda hamma joyda bor bularni bitta lajna qilinsa xalq keyin ulamolardan so'raydi savolini mahmuddan so'ramaydi mahmuddan borib savol so'ragan odam g'onajindan borib buqani sifatini so'ragan odamga o'xshaydi u mumkin emas u mahmud g'onajin u u u qisiru sut bermaydi u mana shu ulamolar kengashini qilishimiz kerak mani orzuyim katta orzularimdan bittasi bu ular eng dolzarb masalalarga o'zimizni kengashimiz orqali fatvo beradi shunda ko'p muammolar yechiladi idlibni savoli bormi jihod degan gapni savoli bormi hamma ulamolar gapirsinchi qani ko'raylikchi kim shayx muhammad sodiq muhammad yusuf rahig eng katta yutuqlaridan bittasi shu edid o'zlari o'rta osiyoda eng yetuk allomalardan bittasi shu bilan birga butun dunyo ulamolar kengashining a'zosi u kishining fatvolari butun boshli ulamolar tomonidan tasdiqlangan fatvo ishi chiqqan zahoti ulamolar kengashi bu haqida fatvoni aytdi nuqtani qo'ydi xalq ko'zi ochildi shayxga shayxni bu gaplariga qarshi chiqqan odamlar yo hayoti bilan javobgar bo'ldi yoki oilasi e, bilan javobgar bo'ldi yoki hozir maskani shundoq o'zgartirib mana musannif adhamga o'xshaganlar maskani shundoq o'zgartirib biz undoq edik bundoq eik manovr qilib yuribdi to'g'ri gap qaysi bo'lib chiqdi shayxni gapi bo'lib chiqdi mana shu narsani qilishimiz kerak birodarlar butun dunyodagi butun dunyodagi E, ulamolarni birlashtirishimiz kerak siyosiy qarashlar turli bo'lishi mumkin masalan tojikiston hozirgi kunda biroz qiyin siyosiy ma'noda chunki u e, bitta tizim uzoq muddatdan beri turibdi shuning uchun u joyda biroz bosim bor lekin o'sha tojikistonni ham diplomatik ma'noda o'sha ulamolarimizni himoya qila oladigan maqomga keltira olamiz siyosiy ma'noda rasmiy bo'lgandan keyin tojikiston hukumati ham ulamolari o'zlarini ulamolari bilan bu butun dunyo ulamolar kengashiga a'zo ekanligini va bulardan millatga foydali fatvolar chiqishligini hisobini e, oladi qozog'iston ham shu qirg'iziston ham shu har kim o'zini davlatini hisobini oladida butun dunyodagi musulmonlarni kim hisobini oladi o'zbekistonda yashayotgan yigirma yoshli bola rossiyaga ki ishlagani ketgandan keyin uni uni hisobini hech kim olmayapti u rossiyaga ketgandan ki keyin rossiyada namozini boshlayapti rossiyada nama, namozini boshlayapti keyin abdulloh zufarni eshityapti keyin o'zbekistonga qarab hammang tog'utsan deyapti o'zi kecha boshlagan namozni buni qanday asrab qolamiz bu ukamni bu birodarimni qanday asrab qolamiz bulardan o'shanda xalqimiz musulmonlar ahli ilmlarni qadrini e, ko'radi har xil trolling miskin arobiy deb yozib olibdi bitta sharafsiz o'sha falonchini orqasini yalab yuribdi deyapti o'sha bular shunaqa sharafsiz odamlar bularda bir e, hamiyat yo'q nomus yo'q qilayotgan ishi haligi yuqorida aytganimizdek o'ta sharafsiz ish bular sharafsizlikni o'zlariga maqom qilib olgan lekin biz birodarlar mana shu narsani amalga oshirishimiz kerak siz birodarlardan duo umidimiz bor hozir ulamolarimizni holatidan xabar olmay qo'yilgan davr birodarlar ulamolar haqida ko'p gapiraveradi ko'pchilik bir olim o'ttiz qirq yilda olim bo'ladi u ilm o'qirkan ko'p masalalarda dunyoviy masalalarda orqada qolib ketib qoladi ha boylar shu ahli ilmlarga o'zini biznesidan foiz ajratib berish kerak ha deb maldiv orollariga ha deb antaliyaga dubayga boravermasdan o'sha mablag'ni ulamolarga ajratib berish kerak ular keyin o'tirib xalqni aqidasini e'tiqodini fatvosini e, mu muolajasini qiladi shunda yaxshi bo'ladi